Toshkentdan gapiramiz. Говорит Ташкент. Днем около. Наша столица. Butun dunyoga Beruniylar, Farobiylar, Ulug'beklar yurti qudrati, kuchi, ilmini baralla tarannum etamiz desak, biz hozirgi zamonga munosib bo'lib shu sohani rivojlantirishimiz kerak. Bu soha rivojlanmasa, davlat rivojlanmaydi, jamiyat rivojlanmaydi. Sizlar hozirgi islohotlarda eng yuqori o'rindagi bizda ishongan kuchimiz. O'zbekistonni ertangi kuniga zamini raqamlashtirish hamma sohada.